Adenlarni bittadan chiqaramizmi, yangi qurgan uchastkangdan chiqaramizmi? Ay, nima deyapsan, qanaqa uchastka? Xotinim o'zi o'likdan qo'rqadi. Mana shu yerdan chiqaraveramiz. Shuning uchun bu yoqqa ham kelmadi. Keyin sotib yuboramiz bu uyni. Bo'pti, uni belingga o'rab ol. Ey, mana shu irim-pirimingni qo'ygin, man ko'nglim ham g'ijim bo'ladi. Shuni turaveraman man. Mana g'assolam keldi. Kim edi u? O'lik yuvadiganda. Mag'ir aytgin, tezlashtirib yubersin xomim. Ha, hozir kelsin. Ya, assalomu alaykum. Tuzukmisiz, yaxshimisiz? Mayit qayerda ekan? E, ja mayitlab tashlamang. Kim yuvgan kelganingizni bilmaysizmi? Ahror hoji akani yuvgan kelgansiz. Ahror hoji aka deng. Ha, biz kimni yuvishimizdan farqi yo'q, mayit deyiladi-da o'lgandan keyin. Uzr. E, g'assol aka, gapni ko'paytirmasdan tez-tez yuvib bering, shuncha odam qarab turibdi bu yerda. Xo'p, xo'p. A kim o'g'illari? Menga kim qarashaveradi yuvishga? O'g'illarni tanimaysiz shekilli, a? Botirboy akam bo'ladilar. Sizga nima, tog'ora bilan obdasta ko'tarib yuradigan odamga o'xshayaptilar. Kirib o'zingiz tez-tez yuvib beravering. E, mana uni olingda, tezlashtirib o'zingiz yuvib bering, yuring. Yuring. Qarang. Mana bu pulingizni oling-da, boshqa g'assol topa qolinglar. Men unda yuvmayman. Mana qara, sanlar aralashmay turlaring. Mani ishim zarur. Nima qilish kerak o'zi? Ha, bu boshqa gap. Yuring. Yo'l boshlayinchi, adangizni oldiga olib kiring. Ha, tinchlikmi? Nima yig'laysan? G'assol biron narsa dedimi? Hech kim hech narsa demadi. Shuncha yil chet elda, chet el kayfsafo qilib yurdim. Otam necha marta yalinib chaqirdi kelgin deb. Mani kutib, orqalari ko'karib, yotoq yara bo'lib ketdi. Hozir otamni yuvayotganini ko'rib, otamni yo'qotganimni his qildim. Burchakka o'tib rosa dodlab yig'ladim. Do'stim, ikkita katta buqani so'ydirgin deb butun mahallaga ehson qilib tarqatib yuborgin, iltimos sendan. Bo'ldi, bo'ldi. Ha. Ikkita buqa deydim. Tirikligida ikkita non ko'tarib kelmagan farzand. Astag'firulloh. Sizlarga sabr bersin. Tobutga solib hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Sizga kattakon rahmat. Yana bitta narsa aytishim kerak. Bugun mani ko'zimni ochdingiz. Mandan o'p o'tgan bo'lsa, men borsin. O'rtoq, mehnat halol. Bor rozi qilib, ko'proq pul berib yubor. Birodarlar, jannat deb uzoqni orzulama do'stim. Jannat deb o'zgalarning yurtini mo'ljallama do'stim. Hajga borolmadim, Ka'bani ko'rolmadim deb o'ksima do'stim. Ota-onang bormi? O'shani duosini olgin.